Bu yerda nima bo'lishi mumkin? To'rtta lazer ko'rinyapti. Ну, tekshirib ko'ramiz. Barchaga salom, sizlar bilan man O'sha, ya'ni Kompot. Bugungi videorolikimda ko'rib turgan narsalarni judayam bag'oyatda, judayam xursandman. Ну, xudo xohlasa, shu ko'rinayotgan joyga borib, обзор qilib ko'rsatib beraman. Nima bo'lishi mumkin? What the fuck? Bu nima bu? To'siqlar, balobattar. Ну, tez borib ko'rish kerak. Nimaga desak, Kompot qiziquvchan bo'lgani sababli biza shu yoqqa borib, сразу обзорчик qilib beramiz. Ну, sizlar layk bosib, obuna bo'lib tursanglar bas. Wow! Politsiya mashinasimi? Ё-моё, politsiya mashinasi, obunachilar. Bu yoq, adashmasam, qamoqxona shekilli-da, obunachilar. Qamoqxona. Давайте sizlar uchun faqat ichini обзор qilib, hammasini ko'rsatib beraman. Faqat sizlar uchun. Sizlar esa layk bosib obuna bo'linglar. Bizani kanalimizda hozir 30 ta obunachi bor. Сразу 100 ta bo'lishi kerak. Ну, ovozimni o'zgartirib, assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Yaxshi. Kim bo'lasan? Man oddiy mahbus edim. Ну, tashqariga chiqmoqchi bo'lib chiqib ketuvdim. Qayerdan chiqding? Bir qobiliyatim bor, o'sha yerdan chiqib ketuvdim. Mayli. Lekin seni kirgizolmaymiz. Nimaga? Sababi san mahbus bo'lsang, mahbuslarni kiyimi senda yo'q. Ey, ё-моё, parvoz qildim-u. What the fuck, mayli. Agarda hozir ketmasang, otib tashlaymiz. Ё-моё, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ketaman man, ketaman. Ну, obunachilar, man kiyimim bilan, ya'ni mahbuslarning kiyimi bo'lar ekan, o'sha bilan parvoz qilib qo'ydim hozir. Ну, ketish kerak. Mayli, o'zinglar bilasizlar, ketdik. Lekin xudo xohlasa, sizlarga shuni ichini kirgizib, ya'ni kirib ichiga qanaqa qilib bo'lsa ham kiraman. Manda уже g'oya bor. Ну, layk bossanglar, obuna bo'lsanglar, videolar chiqaveradi. Ну, hozir biza mahbuslarni kiyimiga aylanamiz, ya'ni kiyimini kiyib olamiz. "Hello, negerlar" deb boshlaymiz. Ну, man mahbuslarni kiyimiga aylanib oldim. Sizlar videoga layk bosib, kanalimga obuna bo'linglar. Biza tezroq 1000 ta bo'lishimiz kerak. Yangi yilgacha, xudo xohlasa, obunachilar, yangi yilgacha shu kanalimizda 1000 ta obunachi qilib tashlanglar. Aniq qilamiz, xudo xohlasa. Xudo xohlagan narsasini qoldiradi. Ну, sekin kiramiz. Assalomu alaykum. Kirishim mumkinmi? Sen nima qilyapsan bu yoqda? Nimaga chiqib ketding? Ну, man tashqariga chiqib ketuvdim. Ну, o'shaning uchun mani kirgizib yuborsanglar yaxshi bo'lardi. Nimaga chiqasan? Yana bir marta shunaqa ish takrorlansa, aniq seni o'ldirib otib tashlaymiz. Ё-моё, unaqa zo'ravonlik qilmanglar. Ну, man tashqariga chiqib, sayr qilib kelmoqchi edim. O'shaning uchun chiqib ketuvdim. Ну, mayli, kiraman. Mayli, rahmat. Obunachilar, va nihoyat kirdik. Ну, umuman sezishmadi, Xudoga shukur. Ну, endi nima qilamiz? Ichini sizlarga обзорчик qilib beraman. Mukbang deb, yo'q, mukbang yeyish, what the fuck? Ну, ichini обзор qilib ko'rsatib beraman. Ну, wow, ё-моё, man hamma joyda kamera, obunachilar. Hamma joyda kamera. Ну, yo, what the fuck? Man buni ko'rganmisizlar? Ye. Nima? Iltimos, Kompot, bizani qutqar, iltimos. Mayli, qutqaraman. Ну, man buni ko'rganmisizlar? Kinolarda bo'ladi-ku bu. Kallasini tiqadi, kallasi bilan kesib tashlaydi. Ну, житель larni qutqarishimiz kerak. Bizani xona 6-xonami, bilmayman. Ну, manga xona berilmadi, nimagasi bilmayman. Ну, biza ortiqcha harakat qilmasligimiz kerak. Ortiqcha harakat qilsak, aniq otilib ketamiz. Ну, mani uyim 4-xona edi, adashmasam. Да, mana eshigi ham ochiq. Ну, ё-моё, obunachilar, mana bu yotoqqa qaranglar. Yotadigan joy, what the fuck? Mana bu nima? Obunachilar, mana bu nima? Bilganlar komment yozib yuborsin. Ё-моё! Mana bu yonimizdagi раковина. Ну, mana buni nimaligini bilasizlarmi? Kommentga yozinglar. Mana bu раковина. Ну, yaxshi, yaxshi. Xo'p, bu xonalar ham shunaqami? Bu xonalar ham shunaqa. Ну, son boshqacha. What the fuck? Mana bunga qaranglar, tagida hech nima yo'q. Ko'tim ushlab o'lib qoladi-yu. Ну, mayli. Bu quduq halol suv. Ну, mana bu nima? Nima bu, nima, nima? Bu yoqda uskuna bor, adashmasam, mana uskuna bor. Bu yoqda o'tin maydalaydigan ekan. Ну, yaxshi. Mana bu kamerami? Hamma joyda kamera bor, obunachilar, hamma joyda kamera. Ну, obunachilar, videomiz sizga yoqyaptimi? Yoqayotgan bo'lsa, Like bosing, obuna bo'ling. Yoqmagan bo'lsa ham, bu yer nima? Bu yerga kirishga maslahat bermayman. Nimaga? Bu yerda politsiya yuradi va склад. Склад da hamma narsa bor. Miltiq, оружие, hamma. Ё-моё, yo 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 yo, what the fuck? Sekin tushaveramiz. Ну, rahmat, житель, sanga manga aytganing uchun. Ну, Xudo xohlasa, sizlarni qutqarganimda kerak bo'ladi. Ну, hozir obunachilarimga avval обзор qilib ko'rsatib bersam, keyin житель larni ham qutqarib ketgan bo'lardim. Ну, bu yoqda nima? Bu yoqni ochsa bo'ladimi? Ну, ochsa bo'lmaydi. Vau, kompyuter, keyslar hammasi yig'ilgan. Mana bu житель ni uyimi nima? Balo? Ну, mayli, qiziq emas. Nima qilamiz? Birinchi очередь da, ну, житель larni qutqaramiz va obunachilar, videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling. Sizlarga videomiz yoqadimi? Kommentariyaga yozib qoldiring. Yoqsa ham, yoqmasa ham obuna bo'lib, like bosishinglar shart. Короче, obunachilar, man ketaman. Ну, житель larni qutqarmaslikka qaror qildim. Ну, ketaman. Eshikni ochib yuboringlar. Ё-моё. Chiqmaysan, sani 10 yillik yana umring bor hali bu yoqda. 10 yil, 10 yil shu yoqda yashaymanmi? Да, boshqa nima qilasan? 10 yil shu yoqda yashashing kerak. What the fuck, obunachilar? Man nima yomonlik qildimki, man 10 yil jazolagansizlar? San 20 ta odamni avtobusda bosib ketgansan. What the fuck? Voy, блин. 20, to'xtanglar. Bir, what the fuck? 20 ta avtobusda, ё-моё. Yo Xudoyim. Bu rostmi? Albatta, 10 yil yashaysan bu yoqda. Ё-моё. Obunachilar, man aniq bu yoqdan chiqib ketishni yo'lini qilishim kerak и вот keyin житель larni ham qutqarishim kerak. Sababi man ularga so'z berdim. Endi qutqaraman. Iltimos, Gabon, iltimos, bizani qutqar, iltimos. Mayli, xo'p, qutqaraman. Iltimos. Xo'p, qutqaraman. Daraxtlarni qayerdan olaman narvon yasash uchun? Anavi uskuna boru, o'sha yerdan bor, shu yerdan olding, сразу, nima deydi, narvon yasab tashla. Ё-моё. Mana bu xonada nima bo'lishi mumkin? Bu xonani ham ko'rish kerak, buni ham ko'rish kerak. Ну, hamma xonalarni ko'rib chiqish kerak. Sababi bizani, ya'ni man chiqib ketishimga kerakli bo'ladigan narsalar bor. Ё-моё. Bu yoqda hozir ko'p qolib ketmasligimiz kerak. Sababi mana bu qizil tugmachani bossak, kamera ishdan tushadi. Mana kameralar endi ishlamaydi, obunachilar. Yo, what the fuck? Kameralar mana ishlamaydi. Man oynani sindirdim. Obunachilar, endi kamera ishlamaydi. Obunachilar, haligi narsani o'chirib qo'ydim. Kameralarni ishdan chiqaradi. Mana hech kim indamaydi, obunachilar, kameralar ishdan chiqdi. Endi biza maza qilib, nima deydi, politsiyachilar ham ko'rmay, nima balo qaramayapti. Ну, endi biza haligi uskunani borib, житель larni qutqarib, o'zimiz ham chiqib ketishimiz kerak. Yo, what the fuck? Житель larni aytgan gapi to'g'ri chiqdi. Man bilan hech bir qaramayapti. Kamerani o'chirib qo'yganimga ham bilmayman. Ну, man hozir kamerani o'chirdim, житель lar, hozir sizlarni qutqaraman. Xo'p, kutamiz. Ну, bu yoqda uskunani daraxti bor. Shu daraxtni hozir olamiz. Mana, bo'l, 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 kompot bo'l. Sanga ishonamiz, sanga ishonamiz. Hozir mana shu daraxtlarni beshtasini ham, to'rttasini, to'rtta ekan, to'rttasini oldik. Ну, endi bularni maydalaymiz, taxtaga aylantiramiz va mana bu ikki katakli joy bor ekan, shu yoqni portlatamiz. Житель lar, nima qilyapsizlar? Biza qochib ketishga yo'l qidiryapmiz. Qochib ketishga qanaqa qilib qidirasizlar? Ahmoqlar, qo'linglarda hech nima yo'q. Qanaqa qilib chiqib ketasizlar? Man bu lazerdan o'taman desanglar, lazer sizlarni yenchib yuboradi. Ну, hozir man sizlarga yo'l qilib beraman portlatib. Ну, mana buni 16ta daraxt qilib olamiz и verstak yasaymiz. Verstakni keyin sal orqaroqga qo'yib, narvon yasab olamiz tayoqchalar bilan. Ну, obunachilar, videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'linglar. Ну, hozir biza nechta bo'lsa ham bir narvon yasab olishimiz kerak va житель larni hayotini qutqarib qolamiz va bizani ular anaqa qilishadi. Yo, judayam xursand bo'lishadi, qisqasi. Ну, o'zim ham yaxshi bo'lardi. Sababi man bu yoqdan 10 yil yashamayman, obunachilar. Ну, tez tushamiz. Житель lar, man sizlarni qutqarishga keldim. Yo, what the fuck, oyog'im sindi. O, kompot, rahmat, rahmat. Bir yil seni duo qilamiz. Bir yil kam, man sizlarni 10 yillik umrdan qutqaryapman. Qara, kompot, senga bitta narsa aytaman. Mana bu kalitni ol. Ну, shu kalit bilan sen anavi ikki etajli joydan kirib, оружия larni, bombalarni olib, bizani qutqarasan. Yo, what the fuck is that? Ну, rahmat sizlarga. Ну, manda hozir man bu ikki etajli joyga сразу kiraman и Anavi askar ham bor edi. Askarni man bu qilich bilan o'ldirib tashlayman. Ну, Xudo xohlasa, o'xshaydi. Bismillah. Qani, ma. Uf, obunachilar, man anaqa qildim. Endi сразу bu yoqdan tez, vaqt judayam kam qoldi. Bularni tez, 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 tez olib, сразу olib, keyin portlatishimiz kerak. Ё-моё, mana bu оружие ni qaranglar. Buni yopib qo'yaylik. Ну, man житель larni qutqardim, gapimda turdim. Ну, narvon qo'ydim. Житель lar sizlar chiqib qolaverasizlar. Ну, endi bu yoqga TNTlarni qo'yamiz, TNT emas, bombani qo'yamiz. Житель lar, qochinglar, житель lar, qochinglar. Portlab ketadi hozir, житель lar, qochinglar. Ну, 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 qani, qani, qani. Bu оружие o'qlangan. Buni hozir 5 sekundga qo'yamiz. Qani, bo'ldi. Qochdik, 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 qochdik. Yo, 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 what the fuck? Qani. Mana, obunachilar. Qochdik, qochdik. Sekingina, sezib qolishmasin, sekingina to'rtburchak qilib tashlashdi. Qani, qani, sekin qochamiz. Ovozimizni eshitmaslik. Ma. Hech kim mani qutqarolmaydi. Iye, qutqarolmaydi, man qutqaradi. Ну, obunachilar, biza qochib qoldik. Xudoga shukur. Ну, video mana shulardan iborat edi. Video bo'lmasa, layk bosing, obuna bo'ling. Ну, bu videoni orqasidan 200 obunachi bo'lishimiz kerak va yangi yilgacha mingta bo'lishimiz kerak. Barchaga xayr.